Salom do'stlar, sizlar bilan Uz Vlogs kanali. Bugun men sizlarga Instagramga nakrut ko'rishni o'rgatmoqchiman. Buning uchun bizga kerak bo'ladigan dastur mana shu ko'rib turgan Follower Pars degan programma kerak bo'ladi do'stlar. Bu programmani men Telegram kanalimga o'tib bemalol yuklab olsalaringiz bo'ladi do'stlar. Telegram kanalim silkasi video opisaniyasida bo'ladi do'stlar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yinglar do'stlar. Meni keyingi videolarimni o'tkazib yubormasdan tomosha qilib olish uchun do'stlar. Bu programmaga kirishdan oldin albatta bitta fake account ochib olamiz do'stlar. Men oldin ham ochib olgan edim. Xuddi o'sha ochib olgan accountimdan yana foydalanaman do'stlar. Birinchi ustanovka qilgan paytlaringiz sizlarda shunaqa ko'rinish bo'lmaydi do'stlar. Albatta account to'ldir deydi. Xuddi mana shunaqa ko'rinish bo'ladi do'stlar. Birinchi marta ustanovka qilgan paytingiz do'stlar. Bu yerdan mana bu men roziman degan galchkani yoqib qo'yamiz do'stlar. Keyin mana bu yerdan ko'k knopka, ya'ni activate ustiga bir marta bosamiz do'stlar. Keyin mana bu yerdagi login tugmasi ustiga bir marta bosamiz. Keyin bu yerda hozir bizga mana bu joyi bo'ladi. Buni ham bosamiz do'stlar. Keyin bizga mana bunday ko'rinish bo'ladi do'stlar. Bu yerga albatta fake accountimizni kirgizdirib olamiz do'stlar. Albatta fake bo'lishi shart do'stlar. Xuddi mana shu joyga. Hamma fake accountni kirgizdirishni bilsa kerak. Mana bu yerga username, pastiga parol, keyin invite ni bosamiz do'stlar. To'g'ridan to'g'ri programmani ichiga kiramiz do'stlar. Xuddi kirgan paytingiz o'sha to'ldirib kirgan paytingiz xuddi mana shunaqa ko'rinish paydo bo'ladi do'stlar. Keyin mana bu yerdagi coin tugmasini ustiga bir marta bosamiz do'stlar. Keyin bizning asosiy ish joyimiz mana shunday ko'rinish bo'ladi do'stlar. Mana bu yerda get coin ustiga bir marta bosib qo'ysak, o'zi avtomatikski coinlar ishlaydi do'stlar. Mana menda 172 ta coin ishlaganman do'stlar. Bu albatta podpiska uchun. Mana hozir buni sinab ko'ramiz. Get coin ustiga bir marta bosamiz. Mana do'stlar, bitta podpiska bo'ldi do'stlar. Menga hozir podpiska kerak emas do'stlar. Video cho'zilib ketib qolishi mumkin. Keyin do'stlar, mana bu joyni mana bu yergacha surib qo'ysak do'stlar, like tugmasiga o'tadi do'stlar. Keyin bu yerdan yana mana shu get coin ustiga bir marta bossak, bizga o'sha like uchun anular bosadi do'stlar. Hozir meni accountim qandaydir bir nosozliklarga uchradi do'stlar. Mana shu follow bo'limida turadi do'stlar. Endi bu yerdan do'stlar free coins degan joyi bor do'stlar. Bu free coins degan joyi. Bu yerga gift code yozasizlar do'stlar. Gift code qayerda bo'ladi do'stlar? Mana shu yerda Telegram kanalida berib o'tiladi do'stlar. Telegram kanaliga o'tib bemalol obuna bo'lib qo'ysalaringiz bo'ladi do'stlar. Keyin bu yerdan o'zimizga podpiska jo'natish uchun home tugmasini ustiga bir marta bosamiz do'stlar. Keyin bu yerda Sumbit order degan joyi bor do'stlar. Xuddi mana shu tugmani ustiga bir marta bosamizda o'zimizning главный accountimizni qidirib olamiz do'stlar. Uzof.01 bo'lish kerak mening главный accountim. Keyin mana shu ko'k knopkani ustiga bir marta bosamiz do'stlar. Keyin bizning accountimizni qidiradi do'stlar. Xuddi mana shu account ustiga bir marta bosamiz do'stlar. Mana do'stlar ustiga bir marta bosdik. Keyin bu yerda request bir balo followers. Do'stlar, mana shuni sizga bir marta bosamiz do'stlar. Keyin bu yerda eng minimalka follow jo'natish 60 ta bo'ladi do'stlar. 120 ta coinga, ya'ni bu ikkisiga 2 marta podpiska bosasizlar, sizlarga bitta follow beradi degani do'stlar. Xuddi mana shu 60 ta turgan mana shuni mana shu yergacha suramiz do'stlar. Mana do'stlar 174 coin bizning hisobimizda ham 174 coin bor edi do'stlar. Instagramga kirib nechta podpiskamiz borligini tekshirib olamiz do'stlar. Do'stlar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar. Meni keyingi videolarimni o'tkazib yubormasdan tomosha qilib olish uchun do'stlar. Mana do'stlar, bizning podpiskamiz 3364 ta do'stlar. Endi bu yerdan bunday qilamizda, buni yo'q qilib, bu yerga kirib, yana qaytadan mana shuni surib, keyin bu yerda Sumbit orderning ustiga bir marta bosamiz. Hozir bizga 87 ta obunachi kelish kerak do'stlar. Keyin bu yerdan yana bir marta Sumbit orderning ustiga bir marta bosamiz do'stlar. Mana do'stlar, bizning accountimizga shu podpischiklar ketdi deb aytyapti. Mana shu tugmani ustiga bir marta bosib qo'yamiz do'stlar. Endi kelgan podpischiklarni kutib olamiz do'stlar. Bu yerdan buni yo'q qilib, Instagramga qaytamiz do'stlar. Do'stlar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana do'stlar, jo'natgan 87 ta obunachimizdan 13 tasi keldi do'stlar. Bayağı 3364 deydi.
3300 yüzü hazır koşkanımızda gidiyette 3364'te bu ise bizde 87'de geliş gerek. Demek 3440'lar atrafı da geladı dostlar. Daha 3452'de bölüş gerek dostlar. Hamasi mana hazır gelgen pat pişikler dostlar. Mana körü başlarız mümkün. Hamasi mana 1 sekund, 2 sekund, 19, 29, 34 sekundlar atrafı da gelgen pat pişikler dostlar. Hamasi tez keladi dostlar. Mana ko'rib turganlaringizdek, mana 3422 ga ham chiqib oldik dostlar. Mana amdonlikni qilishimiz natijasida bizga kelgan patchiklarni ko'rsatyapti dostlar. Mana ko'rib olishlaringiz mumkin. Dostlar, programma yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yib, qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yish esdan chiqmasin dostlar. Keyin Telegram kanalimga ham o'tib obuna bo'lib qo'ying dostlar. Meni keyingi videolarimni o'tkazib olmasdan tomosha qilib olish uchun dostlar. Mana ko'rib turganlaringizdek hammasi kelyapti dostlar. Bundan keyin ham keladi dostlar. Hozir kutib qolib ketadigan bo'lsak dostlar, video cho'zilib ketib qolishi mumkin dostlar. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosinglar dostlar. Kanalga obuna bo'lib, meni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman dostlar. Xayr, salomat bo'linglar dostlar. Sizlar bilan UzVlogs kanali bo'ldi.